Rahmat sizlarga. Tug'ilgan kuning bilan tabriklayman. Sog' salomat bo'l. Bolalaring baxtiga omon bo'l. Ha. Meni baxtim dedi. Omon bo'l, sog' bo'l. Yaxshi yur. Ha, nima deymiz, umring uzoq bo'lsin. Ha, men opamga o'xshab yur har doim. Opamga o'xshab mana shunday yosh bo'lib, xursand bo'lib, yaxshi, chiroyli bo'lib yur mana shunday. Umring uzoq bo'lsin. Jajji qizlarimizdan, bolalarimizdan shirin shirin tabriklar bor ekan. Marhamat. Sizni tabriklayman. 100ga kiring. Juda ko'p yillar yashang. Rahmat, rahmat. Rahmat.